Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz jahon iqtisodiyotida erkin iqtisodiy hududlarning tutgan o'rni deb nomlanadi. Erkin iqtisodiy hududlarning mohiyati va ko'rinishlariga alohida to'xtalib o'tamiz. Demak, erkin iqtisodiy hudud xo'jalik yuritishining yangi shakllaridan biri bo'lib, xalqaro maydonda 1950-yillarning oxiri va 60-yillarning boshida paydo bo'lgan. 1970-yillarning o'rtalariga kelib esa jahon maydonida keng ommalasha boshladi. Bunday hududlar dastlab sanoat ishlab chiqarish rivojlangan mamlakatlar hisoblangan Amerika, Yaponiya, Germaniya, Angliya, keyinchalik esa Polsha, Vengriya, Bulgariya kabi mamlakatlarda tashkil etildi. Jahon tajribasidan ma'lumki, erkin iqtisodiy hududlar dastavval daryo va dengizlar portlarida, xalqaro aeroportlarda, temir va avtomobil yo'llariga yaqin joylarda, sayyohlik va alohida olingan sanoat markazlarida tashkil etilgan. Chunki tovar, moddiy boyliklarni chet el bozorlariga olib chiqishda va chet el investitsiyalarini iqtisodiyotga jalb etishda erkin iqtisodiy hududlarning roli muhim ahamiyat kasb etadi. Erkin iqtisodiy hududlar yoki erkin iqtisodiy zonalar jahon miqyosida migratsiya qilib yurgan kapitallar uchun qopqon vazifasini o'taydi. Xorijiy kapitalni milliy iqtisodiyotga jalb qilishdan tashqari sanoat erkin iqtisodiy zonalarini yaratilishini uch asosiy vazifa bilan bog'laydilar. Birinchisi, sanoat eksportini rag'batlantirish va buning asosida valyuta mablag'larini qo'lga kiritish. Ikkinchisi, bandlik darajasini oshirish. Uchinchisi, zonalardan xo'jalik yuritishning yangi metodlarini joriy qilish uchun sinov maydoni, ya'ni poligon sifatida foydalanish. Erkin iqtisodiy hudud haqida tushuncha birinchi marta 1973-yil 18-maydagi Kyoto konvensiyasida berilgan. Unga ko'ra, erkin iqtisodiy hudud deb mamlakatning bir qismini, ya'ni tovarlar importi va eksportini bojxona va soliq cheklovlarisiz olib kirish mumkin bo'lgan hududga aytiladi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining 5-sessiyasida qabul qilingan erkin iqtisodiy hudud to'g'risidagi qonunning 1-moddasida esa quyidagicha ta'rif berilgan. Erkin iqtisodiy hududlar deb mintaqani jadal ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish uchun ichki va tashqi kapitalni, istiqbolli texnologiyalar va boshqaruvga oid tajribalarni jalb etish maqsadida tuziladigan aniq belgilangan ma'muriy chegaralari va alohida huquqiy tartiboti bo'lgan maxsus ajratilgan hududga aytiladi. Umuman olganda, erkin iqtisodiy hududlarni 30 ga yaqin turi bo'ladi. Ulardan keng tarqalganlari erkin savdo hududlar, erkin bojxona, erkin ishlab chiqarish, erkin ilmiy texnik hududlardir. Bularning har biri erkin iqtisodiy hudud toifasiga kirgani bilan o'z funksiyasiga ko'ra bir-biridan farq qiladi. Erkin iqtisodiy hududlarni konsignatsiya, ya'ni tovarlarni sotish uchun berish omborlarini, erkin bojxona zonalarini, shuningdek tovarlarga ishlov berish, ularni o'rash, joylash, saralash, saqlash hududlarini o'z ichiga oladi. Erkin bojxona hududlari chet elda ishlab chiqarilgan va mamlakatga kirib kelayotgan mahsulotlarni imtiyozli to'lov asosida saqlash, markalar va sortlarga ajratish, ishlov berish, agar kerak bo'lib qolgan holda komplektlashtirish va sotish kabi vazifalarni bajaradi. Bunday erkin bojxona hududlari daryo va dengiz portlarida, chegaradosh temir yo'l tarmoqlarida va aeroportlarda chet el valyutasida daromad olish maqsadida tashkil etiladi. Erkin savdo hududlari Amerika Qo'shma Shtatlarida ko'plab tashkil etilgan bo'lib, ular tashqi savdo zonalari deb nomlanadi. Bugungi kunda Amerika Qo'shma Shtatlarida 200 ga yaqin zona va subzonalar faoliyat ko'rsatmoqda.
u hududlarning faoliyatini nazorat qilish tashqi savdo zonalari departamentiga yuklatilgan bo'lib, tadqiqotlar shuni ko'rsatmoqdaki, departament tomonidan zona ochilishi uchun ruxsat berilgandan so'ng uning faoliyat ko'rsatguniga qadar 6 oydan 3 yilgacha vaqt kerak bo'ladi. Xalqaro maydonda tashkil etilgan erkin iqtisodiy zonalarda faoliyat yuritayotgan korxonalar soni dinamikasini biz quyidagi slaydda ko'rib olishimiz mumkin. Hurmatli talabalar, erkin ishlab chiqarish zonalari maqsadli sotsial iqtisodiy dastur bo'lib, yangi ishlab chiqarish munosabatlari asosida alohida territoriyada tadbirkorlikni rag'batlantirish, iqtisodiyotning ustuvor tarmoqlariga chet el investitsiyalarini jalb qilish, istiqbolli texnologiyalarni, erkin raqobat, ma'muriy iqtisodiy mustaqillik va o'zini o'zi mablag' bilan ta'minlash tamoyillari asosida joriy etilishidir. Bu maqsad uchun ijara, kooperativ, qo'shma va chet el korxonalarini qurish va ularni ekspluatatsiya qilish evaziga erishiladi. Shuni qayd etish lozimki, xalqaro maydonda erkin eksport ishlab chiqarish hududlari ham muvaffaqiyatli faoliyat ko'rsatmoqda. Erkin ilmiy texnik hududlar ilmiy ishlab chiqarish va o'quv markazlari jamlangan hozirgi kunda ishlayotgan va rivojlanayotgan infrastrukturaga, chet el ilmiy texnikaviy va texnologiyasiga, ishlab chiqarish va moliyaviy jihatdan potensialga ega bo'lgan va maxsus huquqiy tartibot o'rnatiladigan alohida ajratilgan hududlardan iborat bo'ladi. Erkin iqtisodiy hududlar o'zlarining bojxona hududiga ega bo'lib, bu hudud territoriyasiga kirib chiqish o'rnatilgan tartibda amalga oshiriladi. Erkin iqtisodiy hududlar geografik jihatdan joylashishiga qarab tashqi, ya'ni ikki yoki bir necha mamlakat hududida joylashgan xalqaro va bir mamlakat hududida joylashgan ichki erkin iqtisodiy hududlarga bo'linadi. Shu bilan birga erkin iqtisodiy hududlar xalqaro maydonda xo'jalik ixtisosligi va tashkil etish turlariga qarab ham klassifikatsiya qilinadi. Bu klassifikatsiya asosida erkin iqtisodiy hududlar xo'jalik ixtisosligi bo'yicha tashkil etish turlariga qarab esa, demak, mana bu hududiy zonalar, ikkinchi maxsus tartibot zonalariga bo'linadi. Demak, klassifikatsiya asosida erkin iqtisodiy hududlar xo'jalik ixtisoslari bo'yicha birinchi erkin savdo hududi, ikkinchi sanoat va ishlab chiqarish zonasi, 3-chi texnik va texnologiyani joriy etish hududlari, 4-chi xizmat ko'rsatish zonalari va kompleks zonalarga bo'linadi. Quyidagi slaydda erkin iqtisodiy zonalarning turlari berilgan. Demak, erkin iqtisodiy zonalarning tashkiliy funksional strukturasi turli tumandir. Erkin iqtisodiy zonalar turlarini, demak, savdoga yo'naltirilganliklariga qarab, sanoat ishlab chiqarishga yo'naltirilganligiga qarab, texnik zonalarga yo'naltirilganligiga qarab, servisga yo'naltirilganligiga qarab ajratib olish mumkin. Demak, erkin bojxona, erkin port, erkin savdo zonasi, importni o'rnini bosuvchi, demak, o'sha eksport uchun ishlab chiqarish sanoat parklari va hokazolarga, demak, bo'lib ko'rsatish mumkin. Mana bu yerda texnologik parklar, texnopark, texnopark deganda nima tushunamiz, hurmatli talabalar? Demak, texnologik park deganda ilm fan oliy o'quv yurtlari, ishlab chiqarish va kapitalni o'zaro integratsiyasidan tashkil topgan, demak, o'sha nimani, majmuani yoki tizimni tushunish mumkin. Servisga yo'naltirilganiga qarab offshore zonalar bor, moliyaviy markazlar,
bank xizmatlari, turistik xizmatlar, kapar va hokaz. Endi erkin iqtisodiy zonalar deganda erkin iqtisodiy offshore hududlari deb maxsus soliq tizimi o'rnatilgan hududga aytiladi. Yodingizda bo'lsin. Demak, maxsus soliq tizimi o'rnatilgan hudud bu offshore hududlar deyiladi yoki offshore zonalar deyiladi. Yoki bu hududni chet el investitsiyasi uchun soliq imtiyozlari qo'llaniladigan hudud deb ham aytish mumkin. Ma'lumki, xalqaro hamjamiyatdagi davlatlarda soliq tizimi bir-biridan anchagina farq qiladi. Masalan, Shvetsiyada kompaniya foydasini 63% soliqqa tortilsa, Amerikada Delaware shtatida esa bu salmoq olinadigan foyda miqdoridan qat'iy nazar 400 AQSh dollarini tashkil etadi. Shuning uchun ham har qanday kompaniya ro'yxatga olinish davrida soliqqa tortilish sharoitlariga qarab ikki turga. Oddiy kompaniyalar offshore kompaniya. Offshore tadbirkorligi o'zining xususiyatlari jihatdan bir qancha turga. Birinchi, bank offshore markazlari, savdo offshore kompaniyalari, sug'urta offshore captive, investitsiya offshore kompaniyalari va turistik rekreatsion hududlarga bo'linadi. Bunday kompaniyalar bir qancha imtiyozlarga ega bo'lib, ular birinchidan soliq stavkalarining minimal miqdori, ikkinchidan ma'muriy nazoratni yumshoqligi va hisoblarni topshirish muddatlarini uzoqligi, uchinchidan offshore kompaniyalar faoliyatining konfidensialligi yoki sir saqlash muhimligi bo'lib hisoblanadi. Hurmatli talabalar, mana bu juda ham katta ahamiyatga ega. Hozirgi kunda xalqaro hamjamiyatda katta mavqega ega bo'lgan offshore zonalari bo'lib Malta orollari, Men orollari, Britan Virgin orollari. Demak, bankka ega Nauru orollari, Gongkong, Kipr, Bagama orollari, Bermud orollari, Singapur davlati, Liechtenstein, Luxemburg, Shvetsariya, Panama, Gibraltar bo'g'oz mamlakatlari hisoblanadi. Yodingizda qolsin, demak, bular bu mamlakatlarda demak offshore zonalar keng tarqalgan shakllari hisoblanadi. Xitoy erkin iqtisodiy hudud modeli xususiyatlari nimalardan iborat? Demak, Xitoy o'zining rivojlanishi tarixi va mukammalligi, ishbilarmonligi borasida faqatgina bizning respublikamiz ishbilarmonlari uchun emas, balki butun dunyo ishbilarmonlari uchun ham sirli bir mamlakat bo'lib qolmoqda. Endi erkin iqtisodiy hududlarni tashkil etish Xitoy Xalq Respublikasida Xitoy Kommunistik partiyasi tomonidan 1979-yilning o'rtalarida ko'rib chiqilgan. Tashkilotchilarning fikriga ko'ra, erkin iqtisodiy hududlar tashqi dunyoga oyna bo'lishi kerak. Hozirgi kunda Xitoy Xalq Respublikasida tashkil etilgan erkin iqtisodiy hududlar dunyodagi eng omadlilardan biri bo'lib hisoblanadi. Erkin iqtisodiy hududlar orqali mamlakatga kapital, yuqori texnologiyalar, bilim, boshqarish usullari kirib kelishi va o'zlashtirilgandan keyin mamlakatning boshqa hududlariga ishlatilishi ko'zda tutilgan edi. Bundan tashqari, erkin iqtisodiy hududlar bozor iqtisodiyoti mexanizmini sinashga, chet el firmalari bilan yangi aloqalar o'rnatishga va mulkchilikni har qanday shakllarini aniqlashda poligon bo'lib xizmat qilishi kerak. Demak, bu hurmatli talabalar, Xitoy xalq umuman respublikasini erkin iqtisodiy zonalari haqida umumiy tushunchaga ega bo'lish uchun, demak, ma'ruza matnlarimizga murojaat qilamiz, qo'shimcha adabiyotlarga murojaat qilamiz, demak, mumkin platformaga, modul tizimiga kirib demak, kengroq ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin.
Demek Özbekistan'da erkin iqtisodiy hududlarni tashkil etish imkoniyatlari va mavjud istiqbollar tahlili haqida to'xtaladigan bo'lsak, demak erkin iqtisodiy hududlarni tashkil etishda mamlakatimizda har bir mamlakatimizda ham qator ishlar amalga oshirilgan, oshirilmoqda. Eng asosiylari sifatida 1996 yil 25 aprelda qabul qilingan Erkin iqtisodiy hududlar to'g'risidagi qonun. O'zbekiston Respublikasi Birinchi Prezidentining Navoiy viloyati erkin industrial iqtisodiy zonani tashkil etish to'g'risidagi farmoni. Mana shularni keltirishimiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi Birinchi Prezidenti Islom Karimov tashabbusi bilan Navoiy shahri xalqaro aeroport hududida MDH mamlakatlarida birinchi bo'lgan Navoiy erkin industrial iqtisodiy zona tashkil etildi. Erkin industrial iqtisodiy zonaning muvaffaqiyatini belgilovchi eng muhim jihatlardan biri bu uni yonida joylashgan Transcontinental Intermodal hub bo'lib, u 2009 yil yanvardan buyon yuk tashish bo'yicha dunyoda yetakchi sanalgan Korean Air kompaniyasi tomonidan boshqarilmoqda. Demak, lekin hurmatli talabalar, ayni damda Korean Air demak tashish xizmatlarini amalga oshirmayapti. Demak, Navoiy erkin iqtisodiy hududlar to'g'risida, demak, asosiy ustuvorliklari nimalardan iboratligini berib ko'rsatib berilgan. Hurmatli talabalar, Erkin iqtisodiy hududlar to'g'risidagi mavzumiz mana shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.